Olyapsizlarmi aka? Tez hisoblab bering mashina aka. 585 изделие olib kelibsizda. Shunaqa. Yaqinda olgan ekansiz. O'zi hammasi. Ha, yaqinda. Nima sababdan sotyapsiz o'zi? Chet elga ketmoqchiman aka, man jonga tegdi. Issiq joylarga borib Dam olib kelay. kelishganmi? Shunaqa aka. Xo'p, unda изделия laringizni hisoblab beraman hozir. 32 63 ekan bularingiz. И 203 плюс 2 279 ekan. Общий 37 45 bo'lyapti. Yo'q, qani yo'q aka, shuncha bo'lib ketyaptimi? 37 45 gramm 1 million 30 mingdan bo'lganda, aka, buni ko'ring. 38 million 570, 38 million 600 da, aka. Общий shunaqa bo'lyaptimi shunda? Общий shundoq bo'ldimi? Yo'q, mana ham bor, aka. Ha, yo'q. Bunisi 38 million 600 bo'ldi. Bu 5 va 6 990 ming. 5 million 550 bo'lyapti. 5 million 550 плюс 38 million 600. Общий 44 million 150 bo'lgan ekan, aka, общий 44 million 200 qilib beraman, aka. Yo'q, aka, от души bo'ldi, beravering. Beraveraymi, aka, rozimisiz? Shunaqa. Qatliga borsam bo'ladi endi. Aka, issiq issiq joylarga borib kelasiz deb bor yoqmayotgan ekan sizga. Bu yerda nechi pul shunda? Bu yerda 40 million bo'lyapti. Hozir yana sizga 4 million 200 sanab beraman. Mana, aka, mana 4 million 200. Bemalol sanab olsangiz bo'ladi. Bo'ldi aka, sizlarga ishonaman. Gold Avenue, to'g'rimi? Har doimgidek. Charchab. Aka, qani aytganchi? Ketib Videolarda chiqar, she'rlari bilan chiqaverardilar, man O'zimiz bitta. ham olib qolaveramiz, aka. Bo'ldi, aka, rahmat kattakon. Ancha.